Diqqat xalqqa tezkor xabar. Kurtkalarni tayyorlaymiz. O'zbekistonda bugundan rasman qor yog'ishi aytildi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat, kurtkalarni tayyorlang. Bugundan Toshkent viloyati va Farg'ona vodiysining tog'li hududlarida qor yog'ishi mumkin. O'zgidrometga ko'ra havo bulutli bo'ladi, vodiy viloyatlaridan boshqa hududlarda yog'ingarchilik kutilmaydi. Bugun esa harorat 25-30 daraja atrofida bo'lishi ma'lum qilindi.